Salom do'stlar, Cocktail TV kanaliga xush kelibsiz. Inson bir-birini tushunsa, hurmat qilsa va hayotning yaxshi yomon kunida birga bo'lishga ko'zi yetsa, yoshning ahamiyati yo'q. Bugun sizlar bilan oradagi yoshning farqi katta bo'lishiga qaramay, baxtli bo'lish mumkin bo'lishini isbotlagan turk yulduzlari haqida bilib olasiz. Neslihan va Kadir Ishq sohillari serialida suratga tushish jarayonida bir-biriga ko'ngil qo'ygan. O'zbek muxlislariga Sevgi istirobi va Elchining qizi seriali roli bilan yaxshi tanish bo'lgan aktrisa o'zidan 10 yosh katta Kadirga turmushga chiqqan. Sayın Kadir, doğulu beyefendi, kendi rızanızda iş öre kabul ediyor musunuz? Avvalroq 28 yoshda bo'lgan Neslihan Atagul salomatligidagi muammo sabab Elchining qizi serialini tark etgani va uning o'rniga Tuba Buyuk Ustun loyihaga kelib qo'shilgani haqida xabar berilgan edi. Uzoq vaqt davomida Turkiyaning eng kelishgan bo'ydoq aktyorlaridan biri hisoblangan Kenanning qalbini o'zidan 13 yosh kichik Sinem zabt etgan. Juftlik 2016-yilda munosabatlarini nikoh bilan mustahkamlagan. 46 yoshar aktyor Ezel, Achiq hayot va boshqa bir qancha seriallardagi ijrosi bilan yaxshi tanish. 2020-yilning kuz faslida farzandli bo'lgan Sinem ayni vaqtda farzand tarbiyasi bilan band. Turkiyaning eng mashhur juftliklaridan birining yoshi o'rtasida ham katta tafovut bor. 2020-yilda 50 yoshga to'lgan aktyorning rafiqasi o'zidan 12 yosh kichik Muhtasham 100 yildan tashqari 1001 kecha va Vatanim Sensan seriallarida birga suratga tushgan juftlikning bugungi kunda 2 nafar o'g'il farzandi bor. Taqiqlangan sevgi va men uni Fehriya deb atadim singari seriallardagi rollari bilan tanish bo'lgan 30 yoshli aktrisa o'zidan 14 yosh katta Ali Atay bilan turmush qurgan. Ayni vaqtda so'nggi yoz serialida bosh rolni ijro etishiga qaramay, Ali'ning karyerasida taniqli rollar deyarli mavjud emas. 2019-yilda farzandli bo'lgan yulduzda suratga tushishdan boshqa vaqtini o'g'li bilan o'tkazishga harakat qiladi.